Assalomu alaykum do'stlar, yangi videoda ko'rishib turganingizdan xursandman. Do'stlar, bugungi video press haqida bo'ladi. Press hamma har xil qiladi, lekin pressi o'sha qotgan, press qotgan mashq qatga berayotganini, o'sha mashqlarni ko'rsatib o'taman. Ketdi. Hozir ko'rsatgan mashqlarni har kuni o'zim qilaman. 3 podxod, 4 podxod qilaman har bittasini. Hozir ko'rsatgan birinchi mashqim bu chigirtka mashqi deyiladi. Hazillashdim. Bilmayman. Oddiy press. Birinchi qiladigan press mashqimiz yerga yotamiz. Oyog'i xolasi shular qo'yiladi. Xolasiz taburet bo'lsa, taburetga ham tengiga qo'yib qo'ysa bo'ladi. Xolasiz shkaf, xolasiz divan. Agar yo'q oyog'im ko'tarilib ketmaydi desanglar, shundan mashina qo'yib, pressa ham bo'ladi. Bular masalan xona bo'yicha bemalol yotib olib, press qo'yamiz. Mana oyog'imga mashina qo'yib qo'ydim. Qo'lni bosh orqasiga qo'yamiz. Xolasiz Hozir qilgan upravjeniya pressi birinchi qator i ikkinchi qatorga beradi. Shu birinchi qatori i ikkinchi qatori press chiroyli chiqaradi. Ikkinchi mashqimiz. Ikkinchi mashq bu i mash nida pastdagi 3-chi, 4-chi qatorligi beradi. O'rni orqa tomonga qo'yamiz. 3-chi, 4-chi qator press qazmoqchi bo'lsangiz, mana shu upravjeniyani sizlarga tavsiya qilardim. Xo'p, bu mashqda oyoqni 15 gradus, ya'ni xo'p, yerdan ozgina ancharoq tushmi, yerga tekkizmasdan oyoq yerdan 15 gradus tepalikda harakatlantiramiz. Uzun man barmoqim sal ishlamaydi. Qo'lni ikki yon tomonga qanot yozgandek qo'l qo'yib olamiz. Keyin oyoqni ko'tarib 90 gradusda chap, o'ng, chap. Keyingi mashqimiz shu. Bu ham biqinga ishimiz 4-chisi bo'ladi. Bitta patrot o'zi 4 ta. 4 ta, 4 ta. 3 ta, 4 ta patrot qilaman. Endi ham kuchim yetganiga qarab. Siz ham shunaqa qilasiz, kuchingiz yetganiga qarab. Xolasiz bitta qilib ko'rsatganda pressni ustki qismiga, pressni past qismiga, keyin ikki yo biqinga qilsangiz, xolasiz 3 ta qiling, xolasiz 4 ta qiling. Bu o'zingizga bog'liq kuchingizga. Men misol uchun 3 ta, 4 ta qilaman. Oyog'ini juftlab uzatamiz. Bilakni qo'lni shunaqa qo'ygan holda 90 gradus bilak mana shunaqa holatda turadi. Ko'taramiz. I tushamiz 1 2 1 2. O'ng tomonga qo'l cho'zamiz. Qo'l chap qo'lni qolasiz tepada turib qolasiz yo'q qolasiz yo'q qolasiz yo'q faqat mana shu mana shuni o'zida har bitta pressda ko'rsatganimda 4 xil pressni birinchi ikkinchi qatoriga 3-chi 4-chi qatori keyin biqin yon tomoniga biqin pressiga 20 tadan 15 ta 20 ta har podxodda kamayib boradi. Birinchisida 20 ta 20 ta 20 ta 20 ta. Ikkinchisida 15 15 15 15. Uchinchisida yana 15 15 15 15 bo'lsangiz, to'rtinchisida 10 10 10. Mashina chiqadi hozir qilgan podxod. Siz press
5 minutda, press 10 minutda chiqadigan gapligiga ishonmang. Bo'lmagan gap. Press 3-4 oyda chiqadigan narsa. Agar har kun turnirga qilsangiz, harakat qilsangiz, bir oydan press chiqarsa bo'ladi. Agar chiroyli press qilaman desangiz, yillar davomida mehnat qilishingiz kerak bo'ladi. Sizlar bilan Ahmad Baxtiyorov bo'ldi. Keyingi videolarda görüşünce hayır. Yok, gelemez.